Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Vaqt insonning eng qimmatbaho boyligi ekan. Odam buni umrining ma'lum muddati o'tib, yoshi ulg'aygan sayin teranroq anglab boraverar ekan. Balki shu sababdandir. Aql idroki to'lishgan kishilar uchun fursat juda tez o'tayotganday, o'zlari esa bu shoshqin vaqt izdihomida biror arzirli zavvorli yumushni qilishga ulgura olmay qoladigandek tuyulaverar ekan. Keyingi paytlar ish ham qaynab chiqyaptimi, nima balo? Bunday bemalol o'tirish u yoqda tursin. Agar ta'bir joiz bo'lsa, boshqa ishga fursat topish mushkullashib boryapti. Ertalabdan kechgacha ish va yana ish. Abdunabi ba'zan o'z-o'ziga hazillashib qo'yishga ham urinardi. Xayriyatki ish, ix emas. Mabodo shunday bo'lgandami? Har qalay, nolisa noshukurchilik bo'lar. Bir paytlar hisobchilikka o'qib qo'ygani yaxshi bo'lgan ekan. Jamiyatda bozor iqtisodiyoti talablari ustuvorlik kasb eta borgan sayin, bunday soha mutaxassislariga talab kuchayib boryapti. Dunyoda hech o'zini iqtidorsiz sanamaydi deyishadi. Ehe, 10 yildan oshiqroq vaqt mobaynida Abdunabi kimlar bilan ishlamadi? Tadbirkorlik sohasida alifni kaltak deya olmaydigan, ammo maqtanishga kelgan eng katta lofchilarni ham bir cho'qishda qochiradigan og'zi botirlarning qanchasini ko'rmadi deysiz. Odatda bunday ishbilarmonlarning faoliyati uzoq davom etmasdi. Ular moliyaviy jihatdan sinardilar. Boyvachcha otasi yoki yaqin qarindoshi davrida yallo qilib yurgan shu hech urug'lari ko'magida million mablag'ga ega firma ochib qo'ygan arzanda ishbilarmonlar qo'lida ham ishlab ko'rdi Abdunabi. To'g'ri, bunday arzandalar korxonasida to'satdan bo'ladigan tekshiruvlardan qo'rqmay ishlayversa bo'ladi. Ammo Abdunabiga ularning xodimlarga, xususan hisobchiga tepadan kelib munosabatda bo'lishlari yoqmaydi. Albatta, taka bo'lsin, sut bersin qabilida bunday hafta fahmlar bilan ham muomala qilishga to'g'ri keladi. Hisobchining bundan boshqa iloji ham yo'q. Biroq Abdunabi bir narsada juda pishiq puxta va hech qachon bu prinsipidan ortga chekinmaydi. Ya'ni u biron tashkilotga rasman hisobotlarga imzo qo'yadigan hisobchi bo'lib o'tsa, har bir tiyinini, har bir mayda kirim chiqimini ham erinmay nazorat qiladi. Mabodo biron shartnomada va hattoki yuk xatida ozgina kamchilik ko'rib qolsa ham choraklik hisobotni imzolamay turaveradi. Oxiri noiloj qolgan rahbar to'ng'illay ushbu kamchilikni bartaraf etadi. Avvallari Abdunabi tashkilotlarning har birining ikki quchoq hisobotini har oyda qo'ltig'iga qisgancha soliq idorasiga, turli jamg'armalarga, banklarga, birjalarga yugurgan edi. Xayriyat, bu sohada katta yengilliklar yaratilib, hisobotlar endi har chorakda bir marta topshiriladigan bo'ldi. Ammo bunday imtiyoz mas'uliyatning susayishiga olib kelmasligi kerak deb hisoblaydi Abdunabi. Shu sababli o'zi rasman bosh hisobchi bo'lib ishlayotgan tashkilotda ham hisobotlarini tayyorlab berib, naqd pul oladigan yoki o'rindoshlik yo'li bilan ishlaydigan muassasalarda ham hujjatlarni erinmay tekshirgan. Ish qilib, Abdunabi har kuni ertalab ishga ketib, uyga qorong'u tushganda qaytib keladi. Abdunabi ozgina irim-sirimlarga ishonish odati bor. Shungami, ko'z tegib qolishidan qo'rqib, o'zining qayerlarda ishlashini qo'ni-qo'shnilarga aytavermaydi. Buning ustiga vaqti tig'izligi bois, 4 xonali uyga ko'chib kelganiga, 6 oyga yaqinlashib qolganiga qaramay, hamsoyalar bilan bunday yaqindan tanishib ham ulgurmadi. To'g'ri, bir oyda bir marta erkak qo'shnilar alohida, ayol qo'shnilar alohida gap o'ynash xususida er-xotin eshitishdi. Lekin Abdunabi bu tadbirga unchalik ro'yxushlik bildirmadi. Uning nazarida 10 ta erkakning bir xonagami, choyxonagami yig'ilib olib, aroqxo'rlik va oshxo'rlik qilishi vaqtni havoga sovurishdan boshqa narsa emasdi. Erining peshonasi tirishganini ko'rgan Zuhra ham qo'shni ayollarga aniq bir javob aytishdan andisha qildi. Ustiga ustak, Zuhra hamon avval o'qituvchilik qilgan maktabiga, deyarli 6 bekat naridagi qo'shni mavzega qatnab ishlab,
ko'p vaqti yo'lga ketayotgani uchun uyga charchab xorib qaytardi. Har qancha vaqti tig'iz bo'lmasin, har qalay Abdunabir o'zgorga qarashish uchun ozroq vaqt topishning evini qilardi. Chunonchi, yangi uyga u qalin temir eshik, 3-chi qavatda bo'lishlariga qaramasdan, ayvonga, barcha derazalarga qora rangga bo'yalgan naqshinkor po'lat panjaralar o'rnattirdi. Bu vahimali panjaralaringiz uyni xuddi qamoqxonaga o'xshatib qo'yarkan, deb qoldi bir kuni Zuhra. 3-chi qavatga bu silliq devordan ninza pinzami, o'rgimchak odammi chiqmasa, boshqa tirik jon ko'tarila olmas. Hisobot qog'ozlarini varaqlab o'tirgan Abdunabi odatiga ko'ra peshonasini tirishtirib, ammo sal og'ringan ohangda javob qaytardi. O'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma. Hali eshikka sekretni qulf ham qo'ydiraman. Dar haqiqat Abdunabi aytganini qildi. O'zi ham uncha-muncha odam o'rnata olmaydigan inglizcha qulf olib kelib, zo'r arman bir ustasini topib kelib eshikka o'rnattirdi. Shu bilan temir eshikda 3 qulf bo'ldi. Er-xotin 2 farzandni katta qilishmoqda. Olimjon 5 yoshda, kichkintoy Nargiza esa 3 kirdi. Ikkala bolakay ham hali hamon onalari ishlaydigan maktab yonida bo'lgan eski bog'chaga qatnashadi. Uy yaqinidagi bog'chaga joylashtirmoqchi bo'ldi, ammo aksiga olib, bu ish bilan shug'ullanishga, yugur-yugurlarga vaqt topa olmadi. Shu sababli sal qiynalib bo'lsa-da, o'quv yili tugaguncha kutishga qaror qildi. Falokat esa hamishagidek mutlaqo kutilmaganda sodir bo'ldi. Shanba kuni bog'chada gripp tufayli karantin e'lon qilingan ekan. Zuhra odatdagidek soat 7:30 da maktabga jo'nash kerak. Bir fursat davom etgan oilaviy maslahat janjal bilan yakunlanishiga sal qoldi. Ertaga men bir emas, 2 firmaning kvartal atchotini tayyorlashim kerak, dedi Abdunabi bo'g'ilib. Shunga kelishib qo'yganmiz. Firmalarning rahbarlari atayin kelib, ofislarida meni kutib turishadi. Ularga va'da berib qo'yganman. Menchi, men o'ynab yuribmanmi? Kuyunib e'tiroz bildirdi Zuhra. Ertaga 2 bolam shahar olimpiadasida qatnashadi. O'zim borib turmasam bo'lmaydi. Bolalarga va'da berib qo'yganman axir. Xullas, er ham, xotin ham ishdan qolishni istashmadi. Nihoyat, xov bir galgida yo'l tutishga qaror qilishdi. O'shanda qandaydir bayram munosabati bilan ish kuni ko'chirilganda ham bog'cha ishlamay qolgandi. Er-xotinning ishi esa hamishagiday qistalang edi. Axira hali pishillab uxlab yotgan Olimjon bilan Nargizani uyda qoldirishib, er-xotin shosha-pisha ishga ketishgan. Buni qarangki, o'shanda Zuhra 1 dars o'tgach maktabidan javob olib kelgan va 2 bolakayning hamon uxlab yotishganini ko'rgan edi. Ammo ertaga axira Abdunabi kerakli hujjatlarni olib kelib, hisobotlarni uyda tayyorlaydigan bo'ldi. Bunga uzoqi bilan 2-3 soat ketadi. Demak, soat 11:00 er uyda bo'ladi. Xudo xohlasa, bu paytgacha bolalar uxlab yotgan bo'lishadi. Shunga kelishdi. Qovog'i tushib ketgan Abdunabi ertalab nonushta ham qilmadi. U hech bo'lmasa, hisobot blankalarining muassasa nomi, manzili, huquqiy manzili va rahbarlarining ism shariflari yoziladigan joylarni to'ldirib qo'yishga, shu yo'l bilan vaqtdan yutishga urinardi. Shosha-pisha bir piyola choyini ichgan Zuhra chopqillab maktabga ketdi. Abdunabi hisobot blankalarini ish sumkasiga solarkan, stul suyanchig'ida osiqliq turgan ko'ylagi yoqasi sal g'ijimlanganligiga e'tibor berdi. Shu kamadi, deya to'ng'illab qo'ydi u. Bu bejiz emasdi. Abdunabi hisobotini tayyorlab beradigan firma rahbari hamisha qorday oq yoqali ko'ylakda va albatta qizil bo'yinbog' taqib yurar, xodimlaridan ham shuni talab qilardi. Xayolida hamon hisobot raqamlari bo'lgan Abdunabi parishon bir ahvolda yerga oq choyshab to'shagach, shifoner tepasida turgan dazmolni olib, simini rozetkaga tiqdi-yu, shu alfozda bir muddat o'ylanib qoldi. U hamon hisobot uchun juda zarur bo'lgan bir raqamni eslashga urinardi. Bu orada dazmol qizidi. Abdunabi sira xotirasiga kelmayotgan o'sha raqamni zo'r berib eslashga uringan ko'yi ko'ylagi yoqasini dazmolladi.
So'ng yana shu holatda ko'ylagini, kostyumini kiydi. Bo'yinbog'ini taqdi-da, sumkasini olgan ko'yi, bolalarni uyg'otib yubormaslik uchun oyoq uchida yurgan ko'yi yo'lakka. Undan esa eshikni og'zida ochib tashqariga chiqdi. Abdunaba avval yog'och eshikning bitta qulfini berkitdi. Keyin esa temir eshikni og'zida yopib, birin-ketin uchta qulfni ham qulfladi. Yaxshiyamki, o'xshatib moylangan qulflar ovoz chiqarmaydi. Aks holda bolalar uyg'onib qolishi mumkin. Abdunaba hamon o'sha sira esiga kelmayotgan la'nati raqamni o'ylagan ko'yi ko'chaga chopib chiqdi va duch kelgan birinchi yengil mashinaga qo'l ko'tardi. Abdunaba taksida ketarkan yana o'sha raqamni yodiga olishga urindi. Ammo ajabki, uning ko'ngli tobora g'ash bo'lib borardi. Xuddi juda muhim bir narsani unutganday. Abdunaba avvaliga buni o'sha muhim raqamni eslay olmayotganiga yo'ydi. Ammo bunday desa, burunlari ham bir ikki marotaba zarur raqam yoki ko'rsatkichni yoddan chiqarib qo'ygan bo'lsa-da, dili bu qadar g'ash bo'lmasdi. Go'yo juda muhim bir narsa yodidan chiqqanday. Abdunaba o'z holatidan o'zi ajablangandek, ortga, olisda qolgan uy tomonga bir ikki qarab qo'ydi. Bu paytda esa yotoqxonadan yengil tutun ko'tarilmoqda edi. Hayoli parishon Abdunaba dazmolni choyshab ustida yoqiqlik holatida yoddan chiqarib qoldirgan ekan. Tutun asta-sekin ko'paya bordi. Avval qizarib, so'ng qoraya boshlagan choyshab o'rni nogahon pov etib alanga oldi. O't avval gilamga, undan linoleumga o'tdi. Xonani qoplayotgan quyuq tutun qo'shni xonalarga sizib kirdi. Derazalar taqataq berk edi. Dimog'iga achchiq tutun isi kirgan Olimjon yotgan joyida bir ikki to'lg'andi. Oxiri hech bo'lmagach, asta ko'zlarini ochdi va bo'g'ilgan ahvolda ustidagi ko'rpachasini tepib tashlarkan, odatiga ko'ra "Oyi!" deb chaqirdi. Ammo hech qanday javob bo'lmadi. Ko'zlari achisha boshlagan Olimjon asta o'rnidan turdi va hamon uyqusiragan ko'yi sargandiraklab borib, o'zlari yotgan bolalar xonasi eshigini ochdi. Bolakayning yuziga gup etib olovning qizg'ish tillari urildi.